Bu biz, uch aka-uka. Sarvar bolajonim, Ha, nima yana? Bu mani akam. Ovqat pishdi, uyga kir. Diyorbek bolajonim. Uf, ha, oyi. Bu esa mani ukam. Voy o'zimmi toychog'im, uyga kir. Onajonim, manchiman. Bu esa man, oilani o'rtancha farzandi. Ha, san ham bor eding a? Kelayotganda non olib kel, keyin kirasan. Xo'p. Oyi, ovqat zo'r chiqibdi, rahmat. Ha, osh bo'lsin. E, oyi, ovqat qolmadimi menga? Sal vaqtliroq harakat qilish kerak edi. Mayli, mana nondan yeb olarman. Yo'q, butun nonga tegma. Bo'lmayman. Ber menga. Mamam nonni ye. Katta farzand bo'lsang zo'r-de. Eng yaxshi narsalar kattalarga tegadi. Yarashganini qaranglar, sandan keyin ukang keladi. Mendan keyin eng kichkina ukam keladimi? Jinnimisan? Eski narsani qanday kiyadi? Unga yangisini olamiz. Oilada erkalash ham boshqacha bo'ladi. Voy, o'zimni katta o'g'lim, erkatoyim. Voy, yosh bola emasman, erkalab turmang. Voy, o'zimni kenja o'g'lim. Bugun necha baho oldingiz? 2 oldim. Mayli, ikkiga ikkini qo'shsang, to'rt bo'ladi. Bitta san mani tushunasan, Bobik. Itga ham kerak emasman. Sizdan 25 ming so'm bo'ldi. Hozir kechgacha pulini olib kelib beraman. Ungacha o'rtancha o'g'lim turib turadi yoningizda. Ha, shunaqa o'rtancha o'g'illar залог ham bo'ladi. Biz aka ukang bilan to'yga ketyapmiz, san uyga qarab o'tirgin. Uyda qorovul ham bo'ladi. Oyi, meni ham uylantiring. Voy, qanaqa uylanish? Undan ko'ra ukangni bolasiga qarab turgin, makinangni ishi bor ekan. Enaga ham bo'ladi. Gohida o'ylab qolaman, o'zi rostdan ham ularni o'g'limanmi? 1995-yilda Xo'jayev Jahongir degan chaqaloq rostdan ham shu yerda tug'ilganmi? Shunaqa mana. Ota-onasi Akmal bilan Shahnozami? Shunaqa ekan. Nima bo'lsa menga unaqa qilishadi? E, Flintmi? Voy, Grinkimi? Ha, dadam olib berdilar. Mazza qilib qarsillatib, kayfiyatni ko'tarib o'tiribmiz. Как раз meni ham настроение m ko'tarish kerak edi. Menga ham olib kelibdilarmi? San ham yermiding? Мусор mashina keldi. Kerak emas narsani tez olib chiq tashlanglar. Menimcha bu uyda kerak emas narsa men bo'lsam kerak. O'rtancha o'g'illar qalban birgamiz.